Keldik, do'stlar, qaranglar, ishlab chiqarilishini haqiqiy mana klonkalar. Manzil qayerda? Andijon viloyati Shahrisabz tumani Naynavo qishlog'ini metan заправка sini to'g'rida, центр da joylashgan. Mana akamiz boshqarar ekan. Arzon qilib berasizmi оптом ga? Xudo xohlasa, оптом ga arzon narxlarimiz. Vodiy bo'ylab qurilish mollari magaziniga ko'p magazinlar bilan bir ishlaymiz. Dehqonlarimiz uchun ham, qurilish mollari magazinlari uchun, chorva aloqador mijozlarimiz uchun ham силос qoplar ham bor. Bu yerda faqat оптом ishlab chiqarish ekan. Оптом. Yiqilib tushmang. Mana do'stlar, zavoddan mana chiqishini qaranglar mana. Tepaga ketyapti, aylanib tushyapti. Har xil turidan mana. Ko'ryapsizlar, do'stlar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, bizni nomimizdan arzon qilib berar ekan, do'stlar. Shunaqa mahsulotlarni sizlarga arzon joydan topishga harakat qilamiz, a. Mana yaqinlar biz hozir tinchroq joyga chiqdik, aka, bir.